Akalar, qo'zini mana shunaqa bo'ydor baquvvat-baquvvatlarni olaman degan akalarimizga to'g'ri keladigan joydan mana shunday qo'zilarni topib qo'ydik. Akalar, ko'rib turibsizlar, bo'ylari baland, ancha o'zi yaxshi sifatli qo'zilar yoniga yetib kelganman. Assalomu alaykum. Bizlarni uzoq yaqindan kuzatib turgan, bizlar uchun qadrli bo'lgan ko'kalarimiz, Qashqadaryo viloyati G'uzor tumani akalar, sizlar uchun Piton mahallasidan mana shunaqa qo'zilarni ancha yiriklarini, baquvvatlarini akalar, akalar sizlar uchun to'g'ri keladigan sifatlilarini akalar topib qo'ydik. Bitta like bosib, kommentariyada Alloh bizga ham nasib qilsin deb yozib ketishingizdan chiqmasin. Albatta hammamizning xonadonimizga mana shunaqa qo'zilarni zo'ridan, baquvvatlardan, yirigidan Alloh minglab millionlab berish hech gap emas. Endi akalar, bu yerda necha bosh qo'zi bor, nechta erkak, nechta urg'ochi, qo'zilarimiz necha oydan necha oygacha, bir so'z bilan aytganda hamma ma'lumotlarni Xudo xolasa egalari bilan birgalikda sizlarga yetkazib, sizlardan like bosib, kommentariyani bir chiroyli fikrlar bilan yozib qoldirish. Bizdan bo'lsa akalar mana shunaqa yaxshi yaltiroq qariq qo'zichalarni ko'rsatib bo'ladi. Bo'lmasa biz ishimizni boshladik. Bismillah. Sarvarjon, hormang yaxshi. Assalomu alaykum aka, zo'rmisiz? Joningiz sog' bo'lsin. Mana aka, quyoshda yonib o'chaydigan aka, chini bilan Hisori qozon o'darini olib keldim. Obunachilar uzunligiga pul bersin aka. Mana sifatiga deysiz-da. Sifatiga uzunligiga aka, buni qarang. Qarishlang 5 qarsh 6 qarshdan ziyod chiqadi. Gap yo'q, mana akalar ko'rib Xudo xolasa mol qilib aka rahmat deydigan obunachilarimizga olib keldim. Joningiz sog' bo'lsin. Endi mana ko'ryapmiz Sarvarjon, mana shunaqa ancha bo'ylari yaxshi qo'zilar ekan mana. Mashalloh. Bularning ichida endi ancha kattalari bor-da. Suhrob aka. Aha. 3 million 200, 3 million 300 minglik qo'zilarni aka bugun 1 million arzoniga qo'yaman. Mana akalar. Aka, mana qarang. Chini bilan Hisori aka, uzunligiga baho bersin obunachilaringiz mana aka. Lubayni ushlab Sarvarding ushlab ko'rsataman aka. Mana. Endi faqat kattasidan emas, kichikroqlardan ushlab ko'rsatish kerak. Bo'ldi aka. Aka, bu qo'chqor aka. Mana akalar, qo'chqorlikka ham bo'laveradi, Xudo xolasa aka, mana shunday bo'yli bo'lgandan keyin. Yashang. Akalar, mana ko'rib turganimizda urug'likka ham bo'laveradi deyaptilar. Qo'zichalar aka. Bularning hozir soni nechta? Soni aka 60 tadan ziyodroqda. 60 tadan ziyodroq qolaveramiz akalar, mana ko'rib turganimizda 60 kilusiga. Hozir endi bu qo'zlarimizdan erkak urg'ochisi ham aniq emas-da. Tushunmadim. Erkak urg'ochiligi ham tochli emas-da. 85-90% erkak aka. Aha. Aka, qo'zin qarang. Oho, mana akalar. Quyoshda yonadi, chini bilan aka qo'zin. Kichkinalari shunday-da. Kichkinalar aka, bu qarang qo'zdan. Gap yo'q. Akalar, ko'rib turganimizda qo'zlarimiz ancha yaxshi, yeb ichishlari ham ancha joyida ekan. Mana akalar ko'ryapmiz. 100% javob aka. Yashang. Yemaydigan qo'zi yo'q buni ichiga. Mana akalar, yemaydigan qo'zi. Yedir olsa bo'ldi. Ha, aka, to'ydirsa bo'ldi. To'ydirsa bo'ldi obunachilar. Mana akalar, ovqat topib berib, aka, mana kichkina qo'zichalarni qarang. Kichkina panda bo'lib qolgan aka. Odam zavq keladi, buni qarang. Gap yo'q. Bularni hozir qarang, sog'liklari hech qanday kam yo'q. Yo'q aka, 100% yo'q. Garantiya berasiz-da? Ha aka, garantiya. Bir hafta mumkinmi? Bir hafta garantiya beramiz aka. Akalar, mana ko'rganimizda bir hafta garantiyasi bor. Bexijolat akalar, kelasizlar, qo'zlarni ustida ko'rib, bemalol bahosini berasizlar. Bitta like bosib ketishingizdan chiqmasin. Bugungi sanamiz akalar sizlar uchun 8-iyun sanasi bilan ko'rsatib turibman. Bir erkakka kuch bermaydigan qo'zlarni ham aka bugun mana shu tovuq qo'zichalarni puliga qo'yaman aka. Gap mana aka. Tovuqni puliga deganda-da. Ha aka, mayda sut qo'zichalarni puliga qo'yaman aka. Qo'zini bir bahosini berib qo'ying. Qo'chqar aka. Buni qarang. Akalar, mana ko'raverasizlar, haqiqatan yaxshilar. Sarvarjon, hozir qarang, bu yerdagi qo'zlarimiz demak 1,5 oydan 3 oygacha qo'zimiz bor. Endi bitta narsani so'rab ketaylik, shuni aniqlik bo'lmasligi uchun. Buni ichidan terib olaman, kattalarini terib olaman deganga 1-2 so'm pilusi bo'ladi-da. Aka, 1-2 so'm emas aka. Buni ichiga oldi aka, boyagi 10 ta oladigan obunachisiga oldi 3 milliongacha qo'zi bor aka. Aha. Demak, 10 ta kattasini olaman deganga 20 ta, 25 ta olaman deydiganga aka, 2 million 700, 2 million 800 ming dastavkasi bilan gurin qilamiz aka. Bir joyga olaman deydigan obunachisiga aka, mana shu qo'zichani puliga qo'yaman aka, borgan. Mana shu qo'zichani odamlar nech pul qo'yyapti aka? Juda arzon qo'yyapti. Nech puldan qo'yyapti aka? 2 million 400, 2 million 500 shu atrofda bo'lyapti. Aka, men bugun mana shu qo'zichani puliga aka katta sovliqlar berib yuboraman aka. O'ldirdingiz buni. O'lmaydi aka bu qo'zi. Men qo'zlarim bilasiz aka, tog'da yurgan aka. Yashang. Toshlar ustiga sakrab. Sarvar, qarang, hozir endi asosiy joyini gaplashib olaylik. Dastavka ham bo'ladimi endi? Dastavka 12 viloyatga ketaveradi. Narxini arzon berdim, dastavkani o'zi olib kelsin degan gap yo'q. Yo'q aka, dastavka 12 viloyatga ketaveradi. Yashang. Akalar, dastavka Xudo xolasa 12 viloyatga ketaveradi. Qo'zilarni ko'ryapmiz, yomon emas. Bemalol telefon qilaverasizlar. Endi Sarvar, narxini ham aytib keting birdan. Narxinimi? Aha. Oldi qosh qiyotmay talashayotgaydik aka. Yo'q, unaqa bahoy qo'yib. 2,5 dan qo'yib yuboraylik Suhrob aka. Yo'q, 2,5 balan. Xayrini qilib beraman obunachilarga. 2,5 balan. Aka, siz faqat obunachilar talabdorda aka. Yo'q, men bunaqa gap yo'q. Endi arzon bo'lsa arzon deymiz, qimmat bo'lsa qimmat deymiz. Bo'ladi aka. Aka, u 50 ming, 30 ming mayda-chuyda qaytmay
bir qo'lga oldim deyishgan obunasizga 2 million 400 mingdan sotdim aka keyin. 2 million 400 dan. 2 million 400 ming so'mdan bor aka. Yana ham o'tib beramizmi? Aka bir joyga olganga aka ozmoz xayrini qilib beraman. Aha. Lekin aka 5 ta 10 ta oladigan obunachizga aka 3 milliongacha qo'zim bor aka. Men aytdim. Demak, Pas aka 2 million 300 ming so'mdan dastlabkasini qilib beraman aka. yashang. Akalar eng pastini ham 2 million 300 dan sotilyapti. Undan yog'ini ko'raverasizlar. Demak, hozir hammasini bir qo'lga olganlar akalar 2 million 400 ming. Endi pastidan olaman. Men kichkinasidan kerak degan akalarimizga demak, xudo xolasa 2 million 200 minggacha xudo xolasa qo'zlarimiz bor. Endi yomon emas, hammasi yaxshi ekan. Bemalol akalar kelib ko'rib tekshirib olaverasizlar. Bitta like bosib, obuna tugmasini bosib qo'yishingizdan chiqmasin.